Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana спальный bo'ladigan divanlarimiz ham tayyor bo'ldi. Ichini размер lari 1,40, qo'llar bilan 1,70 joyda egallaydi. Ko'rsatib o'tayinchi. Mana yosh bolalar ham bemalol ishlatsa bo'ladi. Stollar 68 ga 1,71 bo'ladi. Bu yakka спальный holatda. Спинка lar ikki xil funksiyada turadi, sal yotoqroq и sal tikkaroq. O'tirib ko'rsatingda спинка larni turgizib. Mana stollarni ko'rsatingchi bo'ylarini. Xudo xohlasa, bemalol foydalansa bo'ladi yosh bolalar ham. Qaytaring. Mana ishlashlari yengil. Mana yosh bolalar ham osongina foydalanadi. Ikkita pufik bo'ladi komplekt ichida, размер lari ichini o'zi 1,40 ga 2 metrli спальный bo'ldi. Mexanizmlarga chiqib ko'rsatingchi. Mana bu yoqqa chiqib ko'rsating. Mana bemalol 100 kilogalar indamay вес larni ko'taraveradi. Yopib yo'q. Temir yaxshi mexanizmdan bular, российский mexanizmdan. Kimga shunday sifatli mebellar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlar aloqaga chiqaveramiz. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor, pullik. Narxiga kelsa 3 200 000 so'm.